haftada O'zbekiston yetakchisi mamlakat ertasi uchun, iqtisodiyotimiz uchun juda muhim bo'lgan mavzuda katta yig'ilish o'tkazdi. U muhandislik sohalarida ilm va ta'limni rivojlantirish masalasiga bag'ishlandi. Iqtisodiyotimizni jadal rivojlantirish uchun bizga yuqori malakali muhandis texnologlar suv bilan havodek zarur. Har bir vazir, tarmoq rahbari, rektor va professor o'qituvchi mas'uliyatni chuqur his qilib, qattiq ishlasa, izlansa, bunga albatta erishamiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Yangi avlod texnologiyalarga asoslangan zamonaviy mega zavodlar, eksklyuziv loyihalarga asoslangan ishlab chiqarish quvvatlari, jahon brendlari ishga tushirayotgan yirik loyihalar bugun har bir hududda bor. Biroq texnika yo'nalishida har yili mehnat bozoriga kirib kelayotgan o'zimizning qora ko'zlar sanoat gigantlarida ishlashga tayyormi? Bugun davlat tomonidan ilm, ta'lim va innovatsiyaga berilayotgan e'tibor, tadqiqot, startaplar uchun yo'naltirilayotgan mablag'lar o'zini qanchalik oqlayapti? Afsuski, javoblar prezidentni qoniqtiradigan darajada emas. Farzandining muhandis bo'lishi uchun 4 yil kontraktini to'lagan ota-ona ham bugun u mutlaqo boshqa sohada ishlayotganidan xursand emasligi aniq. Xorijning so'nggi texnologiyalarini olib kelgan tadbirkor uchun ham malakali kadr kerak. Davlat rahbari yig'ilishda bu boradagi kamchiliklarni ochiq-oydin aytdi. Istiqbolli deya tan olingan loyihalar qog'ozda qolayotgani, eskicha yondashuvlar yoki nazariya va amaliyot o'rtasidagi uzilish, dorzab yangi mutaxassisliklar o'rniga ehtiyoj qolmagan kasblarga o'qitilayotgani kabi achchiq haqiqatlar o'rtaga tashlandi. Vaholanki, bugun muhandis kadrlarga talab har qachongidan yuqori. Marra katta olingan, yuzlab loyihalar uchun shartnomalar imzolanyapti. Qurilishlar boshlanmoqda. Ertaga ularda kim ishlaydi? Mahalliy kadrlardagi salohiyat, mehnatsevarlikni anglagani, eplashiga ko'zi yetgani uchun Aqva Powerdek energetika gigant ham O'zbekistondagi loyihalariga mutaxassislarni shu yerda tayyorlayapti. Demak, qilsa bo'ladi. Oliy ta'limda boshlangan islohotlar zamirida asli shu maqsad mujassam. Raqobat muhitini shakllantirish orqali yuqori malakali kadrlarni yetkazib berish, toki chet eldan mutaxassis jalb etishga hojat qolmasin. Davlatimiz rahbarining ixtisosliklardagi optimizatsiya, boshqaruvdagi raqamlashtirish, faol xalqaro hamkorlik, tarmoq, korxona, oliygoh zanjiri asosidagi integratsiya, har bir oliygoh uchun sanoat hamkori, 10 ta universitetda oliy muhandislik maktablarini ochish kabi yangi tashabbuslari bu borada inqilobiy o'zgarishlarga asos bo'lishi aniq. Xo'sh, muhandis kadrlar tayyorlashga mas'ullar katta yig'ilishdan qanday xulosalar chiqardi? Hamkasbim Azizbek Kattayev shu savol bilan mas'ullarga mikrofon tutdi. Rektorlar bu talabni to'liq qoplayapmiz deb xotirjam yuribdi. Asosan universitetda masalalar ko'tarildi. $300 million arzimagan. 3 800 000 edi. Hozir 11 000 000 so'm oylik oladigan bo'lyapti. Olimlarimiz qilgan ishlarning bozori topilmaydi. Qoniqarsiz baho berishimiz juda to'g'ri bo'ladi. Ha, so'nggi yillarda ilm-fanga e'tibor kuchaydi. Ilmiy tadqiqotchilar soni ortdi. Ilmiy izlanishlar uchun katta miqdordagi mablag'lar yo'naltirildi. Biroq tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, bizdagi oliygohlar fundamental tadqiqotlar o'tkazish bilan cheklangan, biznes uchun amaliy ishlanmalar juda kam. Muhandislik yo'nalishida yuzlab startap va innovatsion loyihalar qog'ozda qolib ketyapti. Sababi oliygoh bilan sanoat o'rtasida uzilish bor. Rektorlar korxonaga borib, yangi texnologiyalar bilan tanishmaydi. Uskuna va dastgohlarni o'rganmaydi. Hokim va vazirlar o'rtada ko'prik bo'lib, shuni tashkillashtirmayapti.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tahlilnoma dasturi uchun. Yaxshimisizlar? Ikkita savolimiz bor edi. Ha, bemalol. Mana shuncha sharoit, shuncha imkoniyat, lekin ilmiy izlanishlarda sifat va ilmiy izlanishlarda hajm jihatdan biz hali qoniqarli darajaga yetib kelmadik. Umuman oliy ta'limda aynan muhandis texnologlarni yetkazib chiqarishdi. Buning asosiy sabablari nimada? Oliy ta'lim muassasalari qanday xatolarga yo'l qo'ygan? Endi nima uchun bizda hozir ilm o'zining natijasini bermayapti? Birinchisi, bugun mana hurmatli prezidentimiz to'g'ri ta'kidladi, bizda uzilish bor. Ya'ni ish beruvchi tashkilot, ya'ni korxonalar, bular buyurtmachilar. Ular oliy ta'lim muassasalariga buyurtma berish kerak. Ya'ni mana shunday oldimizda turgan muammolarimiz bor. Shu muammoni hal qilish uchun bizga mana shunday muddatda mana shunaqa ko'rinishdagi yechim qilib beringlar deb. Integratsiya yo'qligidan olimlarimiz qilgan ishlarning bozori topilmaydi. Keyin u tijoratlashmaydi. Ana shuni muammoni bugun prezidentimiz aytdi. Hammamizga har bir oliy ta'lim muassasasiga 10 talab tashkilotlarni biriktirib berdi. Buyurtmachining buyurtmasini kutmasdan o'zi tashabbuskor bo'lib borish imkoniyati ham bor edi mana shu vaqtga qadar. Nima uchun aynan mana shu yo'l qo'yilmadi shuncha yillarga nisbatan bugungi yig'ilishgacha olib kelindi bu narsa? Chunki bu mexanizm yillar davomida buzilgan. Mana bugun prezidentimiz aytdi, 56 ta ilmiy tadqiqot ishlari bajarilgan. Dissertatsiyalar uni orqasida himoya qilingan. Lekin bularni himoya qilish darajasida shularning birontasi ishlab chiqarishga joriy etilmagan dedi. Demak biz shunaqa ilmiy ishlab chiqqan ilmiy ishlarimizni dissertatsiya bilan himoya qilib, shu bilan cheklanib qolyapmiz. Prezident rektorlar, sanoat tarmoqlari rahbarlari, hokimlar bilan muhandis-texnologlar yetkazib beruvchi oliy ta'lim muassasalari faoliyati, ilmiy izlanishlarning sifati, uning iqtisodiyotga ta'sirini ko'rib chiqdi. Ilmdagi yangiliklar laboratoriyada emas, ular ishlab chiqarish liniyalariga ko'chish kerakligi aytildi. Tan olish kerak, ilm-fan bu mashaqqatli mehnat, ammo u bilan shug'ullanuvchilarning taqdiri. Bu masalani ham prezident aytdi. Texnika universitetimizdagi 76 ta bakalavr yo'nalishdan 45 tasi, 73 ta magistratura mutaxassisligidan 51 tasi yetakchi xorijiy texnika oliygohlarida o'qitilmaydi. Oqibatda muhandislarni 60% o'zini o'qigan yo'nalishda ishlamayapti. Assalomu alaykum. Tahlilnoma dasturi uchun bugungi tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan ushbu yig'ilish albatta har bitta rektorning yillar davomida qilgan ishlariga bir baho desak to'g'ri bo'ladi nazarimda. Qanday baho bera oldingiz o'zingizga? O'zimizni ishimizga albatta qoniqarsiz deb mana baho berishimiz juda to'g'ri bo'ladi. Hurmatli prezidentimiz aniq vazifalarni belgilab berdilar. Birinchi navbatda Toshkent davlat texnika universitetiga mana shu Germaniyani Dresden texnika universiteti namunasida hamda Yaponiyani Tsukuba universiteti namunalarida bakalavr ta'lim yo'nalishlarini optimallashtirishimiz, magistrlik ta'lim yo'nalishlari mutaxassisliklarini optimallashtirish lozimligini mana ta'kidlab o'tdilar. Shu vaqtgacha mana prezident qayd etmaguncha biz nima uchun bu narsaga e'tiborsizlikka yo'l qo'ydik? Oliy ta'lim harakat qilgan taqdirda ham uni mahsuloti baribir ishlab chiqarish qabul qilishini biz juda yaxshi bilamiz. Ishlab chiqarishi talabiga javob bersa qabul qildi. Talabiga javob bermaganini nimaga degan sababini ustida ishlashi o'rniga ishlab chiqarish muassasalari chetdan mutaxassis qidirganliklarini bugun o'zlariga qayd qilishyapti. Prezidentimiz belgilagan vazifalarni hamkorlikda ijrosini ta'minlasak, albatta yangi O'zbekistonimiz uchun O'zbekistonimizni yangi quvvatlardagi zamonaviy ishlab chiqarishi uchun yuqori salohiyatli kadrlar tayyorlab berishga qodirmiz va buni albatta ijrosini ta'minlaymiz. Tannar muhandisligi, qiyoslash muhandisligi, qayta muhandislik bu yo'nalishlar qanday maqsadda kerak? Yig'ilishda bu masalaga alohida vaqt ajratildi. Sanoatda tannarxni kamaytirish haqida juda ko'p gapiryapmiz. Xorijiy oliygohlarda tannar muhandisligi cost engineering degan fan bor. Hatto kadrlar ham tayyorlanadi. Yoki qiyoslash muhandisligi benchmarking orqali eng yaxshi amaliyot va yutuqlar tahlil qilinib, ulardan andoza olib ishlab chiqarishda joriy qilish o'rgatiladi. Qayta muhandislik reversive engineering tayyor mahsulotni olib ishlash mexanizmlarini bo'laklarga bo'lib, mualliflik huquqlarini buzmagan holda o'xshash mahsulotlar yaratishni o'rgatadi. Afsuski bizda bironta texnika oliygohda bu yo'nalish yo'lga qo'yilmagan. Tadqiqot bilan shug'ullangan olimlarimiz o'zi ketidan borib, tashkilotlarga borib, ular bilan shartnoma tuzish kerak va uni o'zi bozorida sotishni bilish kerak.
Hali bu mexanizm ham bizda hali yaxshi yo'lga qo'yilmagan. O'zini mahsulotini sotish nuqtai nazarda ham ishlarimiz oqsayapti hali. Yaratilayotgan texnologiyalarni bugun mana prezidentimiz cost engineering degan so'zni ishlatdi va benchmarking degan so'zni ishlatdi. Cost engineering nima kerak? Har qanday ishlab chiqilayotgan mahsulot ertaga bozorda olib chiqqan paytda raqobat bardosh bo'lishi kerak. Tan narxi nuqtasidan ham sifat nuqtai nazar. Biz shunaqa narsalarni qilamizki, bu birinchidan yo sifati javob bermasligi mumkin. Ikkinchidan yo uni tan narxi yuqori bo'lib, uni ishlab chiqarish uni olmaydi u narsani. O'nlab korxonalar ochilyapti har yili. Har bir tumanda aytaylik. Lekin oliy ta'lim muassasalari ularga birdan borib u texnologiya o'rgana olmaydi. Muammomiz shu, chunki biz o'qish jarayonimiz bunga o'zgaruvchan emas. Shuning uchun mana birinchi prezident aytdiki, zavodlarni o'zlarida kafedralarni filiallarini ochish kerak edi, amaliyot shu yerda o'tish kerak. Shu amaliyotni o'tib, shu texnologik jarayonni masalan, investitsiya loyihasi ishlatilayotgan paytda kadrni qo'shib qo'yish kerak dedi. Ana shunda bizda hozir qilayotgan ishlarimiz hamkorlikda ishlasak, ham bu korxonaga ham nima beradi? Samara beradi, biz oliy ta'limga ham samara beradi. Bugungi kunda eng kamida 11 million, bo'lmasa 25 milliongacha professorlarimiz oylik maosh olyapti. Albatta, bu juda ham yaxshi imkoniyat, katta imkoniyat. Lekin haqiqatda o'rinli savol paydo bo'lyapti. Biz shu 25 millionga munosib ishlayapmizmi? Men to'g'risi o'zimga xuddi shu savolni berdim. Oldimizda juda ham ko'p vazifalar bor. Haqiqatda O'zbekiston iqtisodiyoti juda ham tez rivojlanyapti sanoatlashtirish hisobiga, lekin oliy ta'lim, ilmiy tadqiqot shuning orqasidan yetib boryaptimi degan masalani o'zimga aniq belgilab oldim va albatta bu narsada biz ko'proq ishlab chiqaruvchilar bilan ishlashimiz kerak. Hamma sohada ham juda ham muhim bo'lgan masalalardan biri bu tannarx muhandisligi, cost engineering deydi inglizchasiga aytganda. Biz nafaqat ishlab chiqarish, balki o'sha mahsulotimizda raqobat bardosh bo'lishligini o'ylashimiz kerak va aynan mana shu masalada alohida ilmiy yo'nalish bu o'z aslida cost engineering haqiqatda bizda shu paytgacha o'qitilmaydigan edi. Prezidentimiz juda ham to'g'ri keltirib o'tdilar. Bittagina shu O'zavto sanoatni misolida biz masalan shu italiyalik professor o'qituvchilarimizni jalb qildik-da, o'qitib berdik 27 ta xodimini. Bir kvartalda o'zida 2 million dollar iqtisod bo'ldi. Bu o'z-o'zini aytib turibdiki, biz agar buni tasavvur qiling, talabalarga yaxshi alohida bir fan sifatida o'qitadigan bo'lsak, qanchadan qancha pullarni iqtisod qilib, o'zimizni iqtisodiyotda, ekonomikada saqlab qo'ygan bo'lamiz. Ishlab chiqarish bilan fan va oliy ta'lim o'rtasidagi uzilishlar sezilib turibdi. Bizning institutimizda ishlanayotgan ishlanmalarni, ishlab chiqqan ilmiy yutuqlarimizdan ishlab chiqarish korxonalari bexabar va ularning ishlab chiqarishda ilmiy yechimini kutayotgan muammolardan biz bexabarmiz va mana shu uzilishlarni bartaraf etish bo'yicha prezidentimiz har bitta oliy ta'lim muassasasiga yetakchi korxonalarni, tashkilotlarni biriktirib, ular bilan moliyaviy ko'mak berish, qo'llab-quvvatlash borasida juda ham ko'plab takliflarni berdilar. Bu takliflar yaqin onlarda o'zini samarasini beradi deb o'ylayman. Har bir korxona oliy muhandislik maktabida laboratoriya ochish va jihozlar uchun dastlab 5 milliard so'm, keyingi yillarda esa 2 milliard so'm berib boradi. Davlat ham byudjetdan shuncha mablag' ajratadi. Albatta, ajratilayotgan mablag'lar katta hajmda. Faqat bir masala, ularni yuqori kuchlanishdagi ilmiy izlanishlarga sarflashdir. Toki bu ishlanmalar sanoatimizga, iqtisodiyotimizga xizmat qilsin. Sifatni oshirib, tannarxni kamaytirsin. Har holda bozor iqtisodiyoti davrida ko'p masalan tannarx hal qiladi. Assalomu alaykum. Tahlilnoma dasturi uchun. Umuman olganda mana shu bugungi yig'ilish juda tanqidiy ruhda o'tdi. Nima uchun ayni hamon bizning ilmiy izlanishlarimiz kam? Bugun bizda texnologlar yetmayapti. Qanday xulosalar bilan ketmoqdasiz? Men albatta prezidentimizni tanqid tahlillaridan o'zimga shu xulosa qildimki, haqiqat bu sohada ishimizni qaytadan tubdan ko'rib chiqishimiz kerak ekan. Ilmiy tadqiqot ishlarini maqsadli ishlab chiqarish korxonalarining hamkorligida olib borish va uni amalga oshirish choralarini ko'rishimiz kerak ekan. Ishlab chiqarishdagi muammolardan kelib chiqib ilmiy ishlarni tashkil qilishimiz kerak kadrlarni va bevosita ana shu asosda xo'jalik shartnomalar va grantlar bajarsak, bu ikki tomonlama samara bo'ladi. Aynan shu yo'nalishda ham prezidentimiz oliy ta'lim rektorlariga o'z e'tirozini bildirdilar. Albatta, bu kelgusi faoliyatlarimiz bilan hisobga olgan holda bu ilmiy tadqiqot ishlarini jadallashtiramiz. Bitta narsani e'tiborgacha qattiq olishimiz kerak ekan biz. Loyiha mavzu tanlanayotganda va uni tatbiq tanlanayotganda maqsadli, manzilli bo'lish kerak ekan va albatta samara beradigan maqsadni oldimizga qattiq qo'yishimiz kerak. Necha baho qo'yaldingiz o'zingizga? Bugungi hurmatli prezidentimiz boshchiligida tanqidiy, tahliliy
tarzda o'tgan yig'ilishda muhandis texnolog tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasalari rahbarlari oldiga qator vazifalar qo'ydi. Bergan savolingizga mening javob berishim juda ham qiyin. Shaxsan o'zimda juda ham faoliyatimdan juda ham qoniqmaganligimni his qilib bugun yig'ilishdan chiqdim. Qanday qilib muhandis texnologlar bugungi kunda O'zbekistonning rivojiga bee'tibor qarab tursa, ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga qarab e'tiborsiz faqat ta'lim bilan shug'ullanish kerak degan qarashlar shuncha bo'lganmi? Demak, shunday tushuncha bo'lgan. Faqat biz ta'lim beramiz, texnologga diplom beramiz, u qanday ishlasa ishlasin, ish topsa topsin degan fikr bo'lgan. Bugungi kun talablarini to'liq anglab yetmagan holda ta'lim jarayonini tashkil etayotganini yana bir bor his qilib o'tdim. 179 nafar professor o'qituvchidan iborat jamoa bilan birgalikda mana shu bugungi yig'ilishda ko'rsatib o'tilgan yo'nalishlar asosida ishlarni tashkil qilishimizni belgilab oldim. O'tkir mavzu, hammani birdek o'ylantiradigan masala. Haqli savolni o'rtaga tashlaydi. Nega xorijlik injenerlarga falon summadagi maoshlar to'lanadi-yu, o'zimiznikilar chetda qoladi? Muloqotdan so'ng rektorlarning xulosalari bilan tanishdik. O'zlariga qo'yilgan haqqoniy bahoni so'radik. Assalomu alaykum. Kimyo texnologiyalari universiteti yangi filialiga ham ancha bugun tanqidiy ruhdagi fikrlar bildirildi. Rektorlar oldi qanday kamchiliklar bor ediki, bugun prezident hal qilib berdi. Haqiqatan hozir muhtaram prezidentimiz juda yaxshi gaplarni, muammolarni, tanqidiy ruhda o'tgan bu masalalarni ochiqdan-ochiq aytib o'tdilar. Misol uchun biz agar o'zimizni Toshkent kimyo texnologiyalar institutining yangi filiali misolida keltiradigan bo'lsak, o'tgan yilga 2023 yildagi juda ham pastligi mana hozir ham ko'rib o'tdinglar, tanqidiy ko'rib chiqildi. 300 million arzimagan. Kamida kerak bo'lsa 10 milliarddan ishlab chiqarishga joriy etish masalalari, undan keladigan foydani oshirish masalasida keng yo'llarni ochib berdilar. Fransiyaning Sorbona universitetida Cotutel dasturi orqali Pierre Marie Curie nomidagi 6-chi Parij universitetida o'qiganman. O'shanda elchixonada birinchi borganimda yillik daromadimni so'ragan. Oylik daromadim 15 yevroga to'g'ri kelar ekan. Buni hozir solishtirib bo'lmaydi. Hozirda masalan professorimiz kamida 20 million, 25 million oylik oladi. Shundan kelib chiqib aytish mumkin ijtimoiy holati, oliy ta'lim muassasasida dars berayotgan professor o'qituvchilar, tadqiqotchilar, doktorantlar, shu jumladan rektorlarning ijtimoiy hozirgi holati juda ham yaxshi. Va bu uchun muhtaram prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Hamma sharoitlar bor. Masalan, 2018 yil bilan yoki undan oldingi sharoit bilan solishtiradigan bo'lsak, 18 yilda professor o'qituvchilarning oylik maoshi professor oyligi 3 800 000 edi. Hozir 11 million so'm oylik oladigan bo'lyapti. Professor o'qituvchilarimiz fan doktori bo'lsa 60%gacha ustama olishi mumkin. Fan nomzodi PhD deb aytamiz hozir kunda, PhD bo'lsa 30%gacha ustama oylik olishlari mumkin. Shunaqa sharoitlar berilgan. Endi bu sharoitlar biz foydalanishimiz kerak, o'zimizni qiynashimiz kerak, ishlashimiz kerak. Albatta, bizlar universitetimizda professor o'qituvchilar bunga tayyor, ishlashga tayyor, sharoitdan mamnun hammasi. Xudo xolasa prezidentning ishonchini oqlaymiz. Mazkur yig'ilish ilm insoniga endi ilmiy ishlanmasi bilan cheklanmasdan uni ishlab chiqarishga joriy qilishgacha olib borishni, shu maqsadda yashashi kerakligini anglatdi. Bunda esa unga nafaqat oliy ta'lim, balki hokimlar, tarmoq rahbarlari, eng asosiysi davlat ko'maklashadi. Biz oliy ta'lim va ilm-fan sohasi mutasaddilarining prezident rahbarligida o'tkazilgan yig'ilishdan olgan xulosalari bilan o'rtoqlashdik. Endi Milliy tadqiqotlar texnologik universiteti MISISning Olmaliq shahridagi filiali misolida mavzuni amaliy jihatlariga e'tibor qaratamiz. Davlat rahbari jon kuydirib aytayotgan jihatlar, ya'ni tarmoq, korxona, oliygoh zanjirini Toshkent viloyatidagi oliygoh misolida ko'rishimiz mumkin. Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISISning Olmaliq shahridagi filiali 3 ta ta'lim yo'nalishi, ya'ni konchilik ishi, metallurgiya va texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish bo'yicha kadrlar tayyorlaydi. Ushbu ta'lim dargohini yiliga 150-200 nafar talaba tamomlaydi. Ha, bu katta raqamlar emas, lekin universitet direktorining aytishicha bitiruvchilarning 100% o'zi tanlagan yo'nalishda ketyapti. Ularning 82% mehnat bozorida
uchun o'z o'rnini topib bo'lgan. Qolgan 18% esa magistraturada o'qimoqda. O'zbekiston 24 jamoasi suhbatlashgan intervyuchilarning aytishicha, ushbu ko'rsatkich ta'lim jarayonining amaliyot bilan uzviy bog'liqligi, o'ziga xos simbioz tashkil etilgani natijasidir. Gap shundaki, Olmaliq kon metallurgiya kombinati oliygohning asosiy hamkori sifatida moddiy texnik bazani to'liq ta'minlash, ta'lim dasturlarini shakllantirishda faol ishtirok etish orqali o'zining kadrlarga bo'lgan ehtiyojini qondirmoqda. O'sha ishlab chiqarish korxonasi bizning yonida ekanligimiz birinchidan bizning eng katta yutuqlarimiz bittasi shu. Biz bevosita yonidamiz. Biz mana hozir korxonalar kafedralar filiallarini ochganmiz. Yana bitta jihati biz mana to'g'risini aytishim kerak, 4 haftalik amaliyotdan 12 haftalik, ya'ni ishlab chiqarish amaliyotlarini ko'paytirdik. Bu talab ham bo'ldi, bu korxona tomonidan, mutaxassislar tomonidan bizga taklif ham bo'ldi. Shuni hisobga olib, biz o'quv rejimini o'zgartirish kiritib, 12 hafta, ya'ni 3 oylik amaliyotlarni qildik. Bu amaliyotni ko'paytirish kerak. Kuni kecha hurmatli prezidentimiz ham o'tkazgan yig'ilishlarida ham alohida amaliyot masalasiga e'tibor berdilar. Amaliyot masalasi bu talabalarni fundamental aytaylik auditoriyada olgan nazariy bilimlarini ishlab chiqarishda uni ko'zi bilan ko'rib, qo'li bilan ushlab kerak bo'lsa, o'sha jarayonda ishtirok etganligi moliyalik mutaxassis yaxshi mutaxassis bo'lib chiqadi. O'zbekiston prezidenti muhandis kadrlarni tarmoq kompaniyalarining talabiga mos tarzda tayyorlash masalasiga katta e'tibor qaratmoqda. Statistik raqamlarga ko'ra, yilligi o'rtacha 3000 ta sanoat korxonasi ishga tushirilib, 150 ming atrofida ish o'rni yaratilyapti. Shunga mutanosib ravishda malakali kadrlarni tayyorlash vazifasi MISESning oldida ham turibdi. Filialning rejasi mehnat bozori tendensiyasiga qarab maqsadli kadrlarni tayyorlash tizimini yo'lga qo'yish va ishlab chiqarish obyektlarida yetakchi mutaxassis lavozimida karyerasini boshlaydigan xodimlarni yetishtirib chiqarishdan iborat. Filialda professor o'qituvchilarimiz tomonidan hozirgi kunga qadar 5,5 milliard so'mlik ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirildi. Mana shu ishlarni amalga oshirishda asosan korxonalarning kompleks muammolarini avval o'rganib chiqib va shundan keyingina ilmiy tadqiqot ishlarini birgalikda xo'jalik shartnomalari asosida yoki grant asosida bajarib kelmoqdamiz. Bu ishlarda faqatgina professor o'qituvchilarimiz emas, hattoki student talabalarimiz ham ilmiy xodimlarimiz ham birgalikda shu ishlarni amalga oshirishadi. MISES filiali Olmaliq kon metallurgiya kombinati korxonalarida kafedralar ochib, dual ta'limni yo'lga qo'ygan. Talabalarning amaliyoti va bitiruv kursidagi ta'limi to'liq hamkor korxonalarda tashkil etilgan. Hozirgi vaqtda bizning talabalarimiz 12 hafta ichida juda ko'p narsani o'rganadi. U yerda olib borilayotgan ishlar, ishlab chiqarish jarayonlarini o'z ko'zi bilan ko'radi. Yana bitta yutug'imiz shundan iboratki, o'tgan yildan boshlab turib Olmaliq kon metallurgiya kombinati rahbariyati bilan birgalikda kelishilgan holda talabalarimiz maosh oladigan ishlarga taqsimlanyapti. Ishlab chiqarish jarayonida ishlaydigan mutaxassislar bizlarga dars berishadi va biz ulardan bilimlarni egallamoqdamiz. Ishlab chiqarish jarayonida uskunalarning qanday ishlanishi, yuzaga kelgan muammolarni hal qilishni bizga o'rgatishmoqda. Bizda juda ham ulkan imkoniyatlar bor. O'zimiz ustimizda ishlab, bu sohani rivojlantirish uchun o'z hissamni qo'shmoqchiman. Davlat rahbari topshirig'iga binoan Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISESning Olmaliq shahridagi filialida keyingi o'quv yilidan oliy muhandislik maktabi ochiladi. Jamoa hozir loyihaning konsepsiyasi ustida ishlamoqda. Endi magistratura dasturi asosida ishlab chiqarish korxonalarining talabiga mos muhandis texnik kadrlar tayyorlanadi. Ushbu ta'lim modeli keyinchalik oliy o'quv yurtlari bilan sanoat o'rtasida uzviy aloqani bog'lashda dastur amal bo'lib